fikr ahlidan so'rang. Ro'zadorning burniga sal suv kirishi. Savol. Assalomu alaykum. Bugun tahorat qilayotganimda burnimni ozgina suv bilan yuvgandim. Lekin tahoratdan keyin burnimga yaxshilab suv kirdimi, yo'qmi shubhalanib, bir marta suv bilan yuvdim. Keyin bitta, ikkita teshik bo'ladigan bo'lsa faqat bittasiga demoqchiman. Burunga sal achishadigan darajada suv kirib ketdi. Lekin achishish uncha ko'pga bo'lmadi. Endi ro'zam ochilgan hisoblanadimi? Ochilgan bo'lsa, ovqat yeyaverish mumkinmi yoki yemay turgan afzalmi? Javob. Burunga suv kirishi ro'zani ochmaydi. Dimoqqa kirish ochadi. Achishish dimoqqa yetganining alomati bo'ladi. Ro'zador odam tahorat va g'usulda og'iz burunga mubolag'a bilan suv olmaslik kerak. Vallohu a'lam. Zikr ahlidan so'rang, hay'ati. Muhtaram tomoshabinlar, endilikda siz o'zingizni qiziqtirgan savollarga Zikr ahlidan so'rang deb nomlangan yangi loyiha orqali o'z javoblaringizni topishingiz mumkin. Zikr ahlidan so'rang.